She'riyat. Men oddiy odamman, oyog'im yerda, changu g'uborlarini yutib to'yganman, qadamlar ostida qolmasin deya ko'nglimni osmonga eltib qo'yganman. Men oddiy odamman, istagan kishi qadrimni tepkilab o'tmoqqa qodir. Yuragim tosh kabi uloqtirsalar, hech qanday ko'rgilik bo'lmaydi sodir. Men oddiy odamman, tuproqdan chiqqan va yana tuproqqa qaytmog'im tayin. Va sizni mahliyo qilgan bu dunyo, ishoning, ishonmang, menga bir tiyin. Men oddiy odamman, sizdan farqim shu, hammadan hamisha mehr kutganman, ammo kelavergan zulmlaridan ming bitta yerimdan sinib ketganman. Men oddiy odamman, oddiy yo'lovchi, karvonim ortda itlar galasi, faqatki ichimda qayerimdadir doim eshitilar she'rning na'rasi. Siz ham o'tayapsiz gusur-gusurlab, ko'nglimning ustidan bosib qadamin. Qaydan ham ko'zingiz ilg'asin ayting, yoningizda yurgan oddiy odamni. She'r muallifi Malika Tavfiq.